o'zingni ko'rsatmoqchimiding? Chiroyli ko'ylaklarim bor deya. Essizgina kiyib bormoqchi edim. Uyda bitta o'g'lingiz va Gulchehra qoldi. Katta uy Gulchehraga kenglik qilmasmikin deyman. O'g'lim qaytib kelib, o'sha yerda uylanadi. Umringni qamoqda chirtaman. Bolalaringning yuzini ko'r, Sevara. Sen rolini yaxshi o'ynamayapsan. Hech kim o'xshamayapti. Tug'maydi, tug'a olmaydi ham seni. Birovni oilasini buzgan uchun Alloh buni shunaqa jazolayapti. Erimga yoqmay qolgansan, tushundingmi? Battangni qo'lingga tutqazadi. Ko'p narsa undiraman deb xomtama bo'lma. Hech narsa undirolmaysan. Erim meni sevgani uchun 100 000 dollarlik bino sotib berdi.